Assalomu alaykum, hurmatli obunachilarimiz. Mana bugun Namanganda Elyor akamiz tashrif buyurdilar. Uning programmasini hammasini navrut holatda turib berdim ichiga. Hozirgi shlager qo'shiqlardan ko'k jigulini chalib o'tamizmi? Mayli. Maylimi? Ketsin. Xolisini jonli ham chalib ketaverasizlar. Hozir esa introga joylashtirib qo'yganman. Bemalol chalishni bilmaydigan odamga bunda bosib o'tiladi. Shundoq ko'k jigulining originali chiqib turibdi. Omon bo'linglar. Rahmat.